Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Prezident Mirziyoyev Milliy xavfsizlik xizmatidan Davlat xavfsizlik xizmatiga aylantirilgan idora vazifalarini belgilab berdi. Vatan uchun ishla, xalq uchun. Hech kim mas'ullar. Ularga vakolat bergan odam yo'q hozir. O'zbekiston hukumati o'zaro bitim kuchga kirishini kutib o'tirmay, tojikistonliklarning 16 martdan vizasiz kelishiga ruxsat berdi. Markaziy Osiyo liderlari prezident Mirziyoyevning taklifi bilan Ostonada uchrashmoqda. Yevropa ittifoqi tashqi siyosat bo'yicha mutasaddisi ittifoq O'zbekistondagi islohotlarni qo'llashini ma'lum qildi. Uzbekistan and Kyrgyzstan have engaged in important reform process. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar bilan Ahmad Umar. Mirziyoyev kelishiga ko'cha tozalashga olib chiqilgan o'qituvchini mashina bosib ketdi. Kattaqo'rg'on tumani markazidagi 54-umumta'lim maktabining rus tili va adabiyoti o'qituvchisi Diana Inikovani 14-mart kuni suv ombori qishlog'idan o'tuvchi avtomobil yo'lini tozalashga olib chiqilgan paytda KamAZ yuk mashinasi urib yuborgan. Bu haqda ismi sir qolish sharti bilan Ozodlikka xabar bergan o'qituvchilardan birining aytishicha, og'ir jarohat olgan Diananing joni kasalxonada uzilgan. Rasmiylar bu voqeani izohlashdan qochmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Nursulton Nazarboyevning taklifiga binoan 15 mart kuni amaliy tashrif bilan Ostona shahriga keldi. Bu haqda xabar qilgan O'zA axborot agentligiga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Ostona xalqaro aeroportida Qozog'iston Respublikasi rasmiylari kutib oldi. Tashrif doirasida O'zbekiston delegatsiyasi Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining birinchi maslahat uchrashuvida hamda Qozog'istonda O'zbekiston yilining rasmiy ochilish marosimida ishtirok etadi. Tojikiston fuqarolari 16 martdan boshlab O'zbekistonga vizasiz kelishlari mumkin. Bu borada Prezident Mirziyoyev tomonidan imzolangan xalqaro shartnomani imzolash to'g'risidagi qarorda so'z boradi. Tashqi ishlar vazirligining bildirishicha, 14 mart kuni O'zbekiston tomoni vizasiz bordi-keldi masalasida ichki davlat proseduralarini yakunladi va prezident 9 mart kuni Dushanbeda imzolangan fuqarolarning o'zaro kelib ketishlari to'g'risidagi hukumatlararo bitimni tasdiqladi. Tojikiston fuqarolari 16 martdan boshlab diplomatik, xizmat va xorijga chiqish umumiy fuqarolik pasporti bilan O'zbekiston hududida vizasiz 30 kungacha bo'lishlari mumkin. Xalqaro valyuta jamg'armasi 2018-2019 yillarda O'zbekistonda yalpi ichki mahsulot o'sishi 5% darajasida bo'lishi kutilayotganini ma'lum qildi. Bu haqda 14 mart kuni Xalqaro valyuta jamg'armasining 28 fevraldan 13 martgacha O'zbekistonda bo'lgan delegatsiyasi rahbari Albert Yeger ma'lum qildi. Xabarda aytilishicha, O'zbekistondagi iqtisodiy o'sish asosan qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirilishining ko'paytirilishi, qurilish va infrastrukturaga oid mintaqaviy loyihalarni amalga oshirish evaziga ta'minlanadi. Ayni paytda Albert Yeger, inflyatsiya darajasi ham yuqorilab ketdi. Agar bizning metodikani qo'llab hisoblaydigan bo'lsak, inflyatsiya 20% ni tashkil qilmoqda deb aytdi. Rossiya Buyuk Britaniya joriy qilgan sanksiyalarga javoban britaniyalik diplomatlarni mamlakatdan chiqarib yuboradi. Bu haqda Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov bayonot berdi. Biroq Lavrov necha nafar diplomat badarg'a qilinishi va bu chora qachon amalga oshirilishini ochiqlamadi. Rossiya tashqi ishlar vaziri rossiyalik sobiq razvedkachining zaharlanishida London Rossiyani ayblaganini qoraladi. Buyuk Britaniya o'z hududidan Rossiyaning 23 diplomatini chiqarib yuborajagi to'g'risida Britaniya bosh vaziri Tereza May 14 mart kuni bayonot berdi. Bosh vazirga ko'ra, shuningdek, Britaniya rasmiylari Rossiyada o'tadigan futbol bo'yicha jahon chempionatiga bormaydi. London Moskva bilan oliy darajadagi aloqalarini cheklaydi. Rasmiy London Kremlni Britaniya hududida Rossiya razvedkasining sobiq polkovnigi Sergey Skripal va uning qizi sovuq urush davrida ishlab chiqilgan nervni falaj qiluvchi gaz bilan zaharlanishini izohlashni talab qilgan edi. Slovakiya bosh vaziri Robert Fitso jurnalist Jan Kuciakning o'ldirilishi ortidan boshlangan siyosiy inqiroz oqibatida iste'foga chiqishini ma'lum qildi. Bugun men prezidentga iste'foga chiqish to'g'risidagi arizamni topshirdim. Prezident iste'foni qabul qilsa, ertagayoq o'rnimni bo'shatishga tayyorman, dedi Fitso. 27 yoshli jurnalist Jan Kuciak 25 fevral kuni o'z uyida dugonasi Martina Kusnirova bilan birga noma'lum shaxslar tomonidan o'ldirib ketilgan edi. Slovakiya siyosatchilarining italyan mafiyasi bilan aloqalarini o'rganayotgan jurnalistning o'ldirilishi mamlakatda 1989 yildan beri birinchi marta eng yirik aksil hukumat namoyishlariga sabab bo'ldi. Yevropa Ittifoqining xavfsizlik bo'yicha komissari Julian King 14 mart kuni Yevropa parlamentida bu borada qilgan chiqishida The murder of this young journalist and his partner is an attack on all that Europe stands for. Bu yosh jurnalistning o'ldirilishi Yevropa ustuni bo'lgan g'oyalar, qadriyatlarimiz, so'z erkinligi huquqi, murakkab savollarni berish huquqi, adolatga bo'lgan huquqqa nisbatan qilingan hujumdir deb aytdi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Kunning muhim voqeasi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev yangi farmon imzoladi. Endilikda Milliy xavfsizlik xizmati Davlat xavfsizlik xizmati deb o'zgartirildi. Ya'ni MXX DXXga aylandi. Tafsilotlar bilan Mehribon. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 14 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Bu haqda davlat telekanallari Toshkent vaqti bilan oqshomki 7:30 da informatsion ko'rsatuvda ma'lum qildi. Farmonda Milliy xavfsizlik xizmatining O'zbekistonda konstitutsiyaviy tizimni himoya qilish, respublikaning suvereniteti, yaxlitligi va xavfsizligiga ichki va tashqi tahdidlarga qarshi kurash sistemasidagi roli alohida e'tirof etilgan. Ayni paytda prezident imzolagan farmonda vakolatlari chegarasi aniq belgilab berilgan qonun hujjatlari bo'lmagan holda milliy xavfsizlikni ta'minlashning barcha aspektlarini MXXga berib qo'yish bu idoraning O'zbekiston davlat boshqaruvi tizimlarining barcha faoliyatiga aralashuviga olib kelgani aytiladi. Farmonga ko'ra MXX faoliyatini tubdan isloq qilish maqsadida bu idora nomi Davlat xavfsizlik xizmati, ya'ni DXX deb o'zgartirildi. Davlat xavfsizlik xizmati huquq, mas'uliyat va kelishuvlar bo'yicha MXXning vorisi ekani aytilgan farmonda DXX O'zbekistonda konstitutsiyaviy tuzumni himoya qiladigan, respublikaning suvereniteti, yaxlitligi va xavfsizligiga ichki va tashqi tahdidlarga qarshi kurash olib boradigan vakolatli organ sifatida tasniflandi. O'zbekiston prezidenti 2018 yilning 31 yanvar kuni MXXni 1995 yildan beri boshqarib kelgan qudratli general Rustam Inoyatovni vazifasidan ozod qilib, uning o'rniga O'zbekiston bosh prokurori Ixtiyor Abdullayevni MXX raisi etib tayinladi. MXXga berilgan cheksiz vakolatni tanqid qilgan prezident tizim faoliyatini o'tgan asrning 30 yillaridagi qatog'onga solishtirgan edi. Bundan oldin 19 yanvar kuni Surxondaryo viloyati faollari bilan Qiziriq tumanida o'tkazgan yig'ilishda ham prezident MXX faoliyatini birinchi marta qattiq tanqid qilgan edi. Nima emish? Bitta noinsof, bitta rayonda ismini boshlig'ini mashinasini abgon qilibdi, bitta hokim mashinasi borib uni qamab qo'yibdi. E kimsan o'zisan? Kim senga bu vakolat berdi? Seni pogoningda otashayman kerak bo'lsa. Bu zamon o'tib bo'ldi u zamonlar. Men 13 yil bosh vazir bo'lganman. Men bu yerdagi abstonovkani bilaman. Hokim hech kim emas edi. Hamma viloyat hokimi ularning kabinetida edi. Salgina gap ko'tarsa g'ibat qilib darrov ishlab tashlardi. Bu o'g'ri, bu to'g'ri, juda bo'lmasa bitta g'ibatni bo'yniga qo'yardi ular. U zamon tugadi. Men birontasiga ishonmayman. Menga birontasini bularning ma'lumoti kerak emas. Shuni bilinglar. Ko'kragingni kekib hamma to'rtta rahbar ishlay. Vatan uchun ishla, xalq uchun. Hech kim mas'ul emas. Ularga bu vakolat bergan odam yo'q hozir. Prezident bu kabi tanqidiy chiqishlarda MXX yuqori lavozimli mulozimlarning davlatga xiyonatda ayblanib hibsga olingani, xususan MXX raisining birinchi o'rinbosari general Shuhrat G'ulomovning umrbod qamoq jazosiga hukm qilinganini aytib o'tgan edi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Yevropa Ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha mutasaddisi Federika Mogerini 13 mart kuni Yevropa parlamentida qilgan chiqishida Ittifoqning Markaziy Osiyo davlatlari bilan hamkorligi masalasiga to'xtalar ekan, Yevropa Ittifoqi O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlash istagida ekanini bildirdi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Strasburgdagi Yevropa parlamentida Markaziy Osiyo masalasida hisobot bergan Federika Mogerini, Yevropa Ittifoqi O'zbekiston bilan hamkorlik shartnomasini imzolanishini intiqlik bilan kutayotganini aytdi. European companies are keen to invest in the region to the benefit of both the European Union and Central Asia. Yevropa shirkatlari mintaqaga Yevropa Ittifoqi va Markaziy Osiyo manfaatlaridan kelib chiqqan holda sarmoya kiritishga va biznes muhitini yaxshilashga intilmoqda. Bu tashabbusni biz qo'llaymiz. Shu maqsadda hamkorlik shartnomalarining kengaytirilgan yangi nusxalarini imzolash jarayonini boshladik. Yangi shartnomani Qozog'iston bilan imzoladik. Qirg'iziston bilan muzokaralarni olib bormoqdamiz. Biz O'zbekiston bilan ham muzokaralar boshlanishini intiqlik bilan kutmoqdamiz, dedi Mogerini. Yevropa Ittifoqi rasmiysi bugungi kunda Markaziy Osiyoda olib borilayotgan islohotlarning lokomotivi sifatida O'zbekistonni tilga oldi. Uzbekistan and Kyrgyzstan have engaged in important reform process.
O'zbekiston va Qirg'iziston muhim islohotlarni amalga oshirishda ishtirok etmoqda. Biz ularni bu ishda qo'llab-quvvatlashni xohlaymiz. Bu haqda men, agar adashmasam, o'tgan yilning dekabrida bu ikki mamlakatga qilgan safarim chog'ida ham gapirganman. Biz bu ikki davlatdagi islohotlar mintaqadagi boshqa davlatlar uchun o'rnak bo'lishini istaymiz, dedi Yevropa Ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha mutasaddisi. Federika Mogerini o'z so'zida Markaziy Osiyo hukumatlari qit'alar aro savdo marshrutida tranzit davlat bo'libgina qolmay, yirik infrastrukturaviy loyihalar amalga oshiriladigan markazga aylanishni istayotganlarini alohida ta'kidladi. Mogerini Yevropa Ittifoqi bu istakning amalga oshirilishida mintaqa davlatlarini qo'llab-quvvatlashi shart deb hisoblashini bildirdi. U shu maqsadda oktyabr oyida tashqi ishlar bo'yicha kengashga Yevropani Osiyo bilan bog'lovchi yangi strategiyani taqdim etishini aytdi. Mogerini: It should help them avoid the debt trap and the trap of poor quality projects. Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyoni qarz girdobiga tushib qolishiga va bu yerda shubhali hamda sifatsiz loyihalarning amalga oshirilishiga yo'l qo'ymasligi kerak deb hisoblaydi. Mogerini nutqi yakunida O'zbekiston va Afg'oniston prezidentlari tashabbusi bilan 26-27 mart kunlari Toshkentda o'tkaziladigan Afg'onistondagi vaziyatga bag'ishlangan yuqori darajali xalqaro konferensiyada ishtirok etishini tasdiqladi. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini begim kunlarda ozod nazarda tinglay. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. Moskva Londonning sanksiyalariga javoban Britaniya diplomatlarini chiqarib yuborish qarorini bildirdi. Tafsilotlar bilan men Barno Anvar. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov: Buyuk Britaniya joriy qilgan sanksiyalarga javoban Moskva britaniyalik diplomatlarni mamlakatdan chiqarib yuborilishini bildirdi. Ammo bu chora qachon amalga oshirilishini ochiqlamadi. Rossiya tashqi ishlar vaziri: Rossiyalik sobiq razvedkachi Skripalning Buyuk Britaniyada zaharlanishida London Rossiyani ayblaganini qoraladi. Buyuk Britaniya o'z hududidan Rossiyaning 23 diplomatini chiqarib yuborajagi to'g'risida Britaniya bosh vaziri Tereza Mey 14 mart kuni bayonot bergan. Bosh vazirga ko'ra, shuningdek, Britaniya rasmiylari Rossiyada o'tadigan futbol bo'yicha jahon chempionatiga bormaydi, London Moskva bilan oliy darajadagi aloqalarini cheklaydi. But in the aftermath of this appalling act against our country, this relationship cannot be the same. So we will Qabul qilib bo'lmas bu insidentdan keyin biz aloqalarimizni shu paytgacha bo'lgan darajada qoldira olmaymiz. Shuning uchun biz oliy darajadagi barcha ikki tomonlama aloqalarimizni to'xtatib turamiz. Shuningdek, tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovning Buyuk Britaniyaga kelishiga doir taklifimizni qaytarib olamiz, dedi May 14-mart kungi bayonotida. Britaniya bosh vazirining bu bayonotiga javoban Rossiyaning Britaniyadagi elchisi Aleksandr Yakovenko shunday dedi: Men tashqi ishlar vazirligida uchrashuv o'tkazdim va Britaniya tomonidan bugungi kunda qilinayotgan harakatlarni mutlaqo qabul qilib bo'lmasligini aytdim. Biz bu harakatni fitna deb baholaymiz, dedi Rossiyaning Britaniyadagi elchisi. Rasmiy London Kremlni Britaniya hududida Rossiya razvedkasining sobiq polkovnigi Sergey Skripal va uning qizi sovuq urush davrida ishlab chiqilgan nervni falaj qiluvchi gaz bilan zaharlanishini chorshanba 14-mart tungi soat 12-gacha izohlashni talab qilgan edi. Biroq Rossiya hukumati bu talabni bajarmadi va buning ortidan London 23 rus diplomatini mamlakatdan chiqarishga qaror qildi. Ayni paytda bu masalada AQSh, Yevropa Ittifoqi hamda NATO Buyuk Britaniyani qo'llamoqda. Xususan AQSh prezidenti Donald Tramp Meyni bu masalada qo'llab-quvvatlashini hamda Britaniyada Skripal va uning qizi nerv gazidan zaharlanish yuzasidan olib borilayotgan tergovga har tomonlama ko'mak ko'rsatishga tayyor ekanini bildirgan. Shuningdek, Yevropa komissiyasi birinchi vitse-prezidenti Frans Timmermans ham bu borada Yevropa Ittifoqi Buyuk Britaniyani quvvatlashini bildirgan. It is of the utmost importance that those who are responsible see very clearly that there is European solidarity. Men bu ishga javobgar bo'lgan tomon Yevropa birdamligi mavjud ekanini tushunib yetishi o'ta muhim deb hisoblayman. Bu birdamlik o'ta qat'iy, juda kuchli va buzilmasdir. Bu birdamlik jinoyatchilar qilgan ishlari uchun, albatta, jazolanishini his qilishi uchun muhimdir, deb aytdi Yevropa komissiyasi birinchi vitse-prezidenti Frans Timmermans. Shu yilning 4-martida nerv gazidan zaharlangan 66 yashar Sergey Skripal va uning 33 yashar qizi esa shu kunga qadar o'ta og'ir ahvolda reanimatsiyada qolmoqda. O'zbekiston hukumati o'zaro bitim kuchga kirishini kutib o'tirmay, tojikistonliklarning 16 martdan vizasiz kelishiga ruxsat berdi.
Markaziy Osiyo liderlari prezident Mirziyoyevning taklifi bilan Ostonada uchrashmoqda. Samarqandda hokim, prokuror va milliy xavfsizlik xizmati rahbarlari xorijda yurgan qidiruvdagilarni O'zbekistonga qaytishga chaqirdi. Qo'yliq qonuniy bosmaga qamoq olinmaydi dedi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari to'lqinlarimizda bu Ozodlik radiosi. Dasturlarimizni ozodlik.org sayti, Ozodlikning YouTube'dagi sahifasi, Android va Apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini Ozodlikda kuzating. O'zbekiston va qo'shnilar. Qozog'iston prezidenti Ostona sammiti tashabbuschisi Shavkat Mirziyoyevga minnatdorchilik bildirdi. Tafsilotlar bilan Ahmad Umar. 15 mart kuni amaliy tashrif bilan Ostonaga kelgan O'zbekiston prezidenti Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev bilan uchrashdi. Ostonada kun tartibi keng ekanligi aytilayotgan uchrashuvga Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari yig'ildi. Sammitda Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va O'zbekistondan prezidentlar qatnashadi. Turkmaniston esa parlament spikeri darajasida ishtirok etishi aytilgan. O'zbek prezidenti matbuot xizmati tarqatgan xabarga ko'ra, Oq O'rda Mirziyoyevni qarshi olgan Nazarboyev O'zbek prezidenti bilan uchrashishni sog'inganini aytgan. Siz O'zbekistonda juda katta ishlarni amalga oshiryapsiz va bu butun mintaqamizga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Kecha Tojikiston, bugun Qirg'iziston prezidentlari bilan gaplashdim. Ular ham sizning siyosiy irodangiz va sa'y-harakatlaringiz xalqlarimizni xursand qilayotganini aytishdi. Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining bugungi maslahat uchrashuvi ham sizning tashabbusingiz bilan tashkil etildi. Bu hali boshlanishi. Afg'oniston masalasi bo'yicha o'tkazilayotgan konferensiya ham juda muhim degan Nursulton Nazarboyev o'zbek hamkasbi bilan navbatdagi uchrashuvida. Prezident matbuot xizmati keltirgan iqtibosga ko'ra, Shavkat Mirziyoyev o'zi prezidentlikka kelgandan beri o'tgan davrda ikki qo'shni o'rtasidagi aloqalarning jadal rivojlanganini ta'kidlagan. Keyingi 1,5 yil ichida ikki do'st, qardosh xalqlarimiz o'rtasidagi munosabatlar mutlaqo yangi tizimga tushdi. 2017-yilda o'zaro tovar ayirboshlash 2 milliard dollarga yetdi. Iqtisodiyotimiz, madaniy-gumanitar aloqalarimiz yanada mustahkamlandi. Eng katta natija odamlarning kayfiyati degan Shavkat Mirziyoyev. Mintaqa davlatlarda bayram qilinadigan Navroz arafasida o'tayotgan Ostona uchrashuvi aytilishicha bir necha maqsadni ko'zlaydi. Qirg'iziston prezidenti ma'muriyati rasmiysi Doniyor Siddiqovga ko'ra, sammitda mintaqaviy va xalqaro masalalar bo'yicha o'z pozitsiyalarini muvofiqlashtirish, o'zaro siyosiy muloqotni mustahkamlash, siyosiy diplomatik, savdo-iqtisodiy, moliya-sarmoyaviy, transport-kommunikatsiya, ilmiy-texnikaviy va madaniy-gumanitar sohadagi o'zaro hamkorlikni kengaytirish masalalari qat'iy protokolsiz muhokama qilinadi. Ostona sammiti nihoyasida imzolanishi kutilayotgan qo'shma bayonotda 5 davlatning yaqin mintaqaviy hamkorlik, bir-birini qo'llab-quvvatlash, mintaqa xavfsizligi, barqarorligi va taraqqiyotini ta'minlash maqsadida dolzarb muammolarni birgalikda hal qilishga intilishi aks etadi, deya bildirdi Doniyor Siddiqov. Ostona uchrashuvi yakunlari bo'yicha davlatlar rahbarlarining birgalikdagi bayonoti qabul qilinishi kutilmoqda. Shuningdek, tashrif doirasida O'zbekiston delegatsiyasi Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining birinchi maslahat uchrashuvida hamda Qozog'istonda O'zbekiston yilining rasmiy ochilish marosimida ishtirok etadi. Qozog'istonda 15 mart kuni O'zbekiston yilining rasmiy ochilish marosimi ham bo'lib o'tdi. Prezident Nursulton Nazarboyev 2017 yil 25 dekabr kuni jurnalistlar bilan muloqotida 2018 yilni Qozog'istonda O'zbekiston yili deb e'lon qilgan edi. O'zbekiston va qo'shnilar. Tojikiston fuqarolari 16 martdan boshlab O'zbekistonga vizasiz kelishlari mumkin. Bu borada prezident Mirziyoyev tomonidan imzolangan xalqaro shartnomani imzolash to'g'risidagi qarorda so'z boradi. Ayni paytda Tojikiston parlamenti ham 19 mart kuni navbat tashqari sessiyasida ushbu bitimni tasdiqlashi va Navro'z bayramigacha ikki mamlakat vatandoshlari bemalol chegaradan o'tishlari mumkin bo'lishini bildirdi. Tafsilotlar bilan Dushanbedan Mardon Muhammad. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining bildirishicha 14 mart kuni O'zbekiston tomoni vizasiz bordi-keldi masalasida ikki davlat proseduralarini yakunladi va prezident 9 mart kuni Dushanbeda imzolangan fuqarolarni o'zaro bordi-kelishlari to'g'risidagi hukumatlararo bitimni tasdiqladi. Tojikiston fuqarolari 16 martdan boshlab diplomatik xizmat va xorijga chiqish umumiy fuqarolik pasporti bilan O'zbekiston hududida vizasiz 30 kungacha bo'lishlari mumkin. Rasmiy Toshkent bitim rasmiy kuchga kiritilishini kutib o'tirmay, tojikistonliklarga yengillik berish maqsadida vizasiz harakatlanishga ruxsat bergan. Bitimning kuchga kirish sanasi va O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining Tojikiston Respublikasida bo'lishiga nisbatan qo'llanilishi to'g'risidagi ma'lumot qo'shimcha tarzda e'lon qilinadi, deyiladi O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi xabarida.
Shuningdek, Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon ham 14-mart kuni O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasida fuqarolarning o'zaro bordi-keldilari to'g'risidagi hukumatlararo bitimni ratifikatsiya qilish uchun mamlakat parlamentiga yuborgani xabar qilindi. Ayni damda Tojikiston parlamenti quyi palatasining xalqaro aloqalar qo'mitasi raisi Olimjon Salimzoda 15-mart kuni Ozodlik bilan suhbatda mamlakat parlamenti navbatdan tashqari sessiyada O'zbekiston bilan Tojikiston o'rtasida fuqarolarning o'zaro bordi-keldilari to'g'risidagi hukumatlararo bitimni ratifikatsiya qilinishi kutilayotganini aytdi. Mazkur bitim tojik va o'zbek vatandoshlari uchun muhim hujjat hisoblanib, parlament birinchi navbatda uni tasdiqlaydi. Ya'ni ushbu bitim parlamentda ratifikatsiya bo'lishi ortidan ikki davlat fuqarolari Navro'z bayramida bemalol bir-birlariga borishlariga sharoit yaratiladi, dedi Olimjon Salimzoda. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 9-10 mart kunlari O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Tojikistonga davlat tashrifi doirasida fuqarolarning o'zaro bordi-keldilari to'g'risidagi hukumatlararo bitim imzolangan edi. WhatsApp, Telegram, Viber, Imo'ga bog'laning. +420 724 971 539 +420 602 612 713. O'zbekiston siyosat. Samarqand viloyati hokimi va kuch ishlatar tizimlari rahbarlari qidiruvga berilgan xorijdagi o'zbekistonliklarni vatanga qaytishga da'vat qildi. Viloyat hokimi Turob Jo'rayev 12 mart kuni o'tkazgan yig'ilishda O'zbekistonga qaytganlarni qamamaslikka o'zi kafil bo'lishiga va'da berdi. Boshqa viloyatlarda ham rasmiylar uyma-uy yurib, xorijdagi yaqinlarini qaytishga odamlarni da'vat qilmoqda. Ozodlik suhbatlashgan xorijdagi o'zbeklarning bir qismi vatanga qaytish uchun jomadonini hozirlamoqda, ba'zilari esa hozircha bu va'dalarga ishonqiramay turganini aytmoqda. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Samarqand viloyati hokimi 12 mart kuni o'tkazgan yig'ilishda ishtirok etgan Pastarg'om tumanida yashovchi 62 yashar Oyna Rahmatova o'g'li O'tkir Rasulovni 5 yildan buyon ko'rmaganini aytar ekan, hokimning va'dasidan so'ng o'g'lini ko'rishga ishonch paydo bo'lganini aytdi. Kecha Maylisga mana aytdi o'zim, kecha o'zim mazam yo'q edi, yomon bo'lib qolim yoqdan kelib. Endi o'shandan boshqa o'g'lim endi o'sha qaraydi menga, shu aytdim, hammasiga gapirdim, yaxshi o'tdi. Prezidentimizga rahmat, hammasiga rahmat. Ab qildi, ilohim bizlarga shuncha nimalar qilganlari uchun rahmat, hammasiga rahmat. Deydi Oydin Rahmatova. Rossiyada mehnat muhojiratida yurgan O'tkir Rasulov 2014 yilda deport qilingandan so'ng Istanbulga ishlagani ketgan. Rasulovning ozodlik bilan 13 mart kungi suhbatda iddao qilishicha, Sankt-Peterburg shahrida birga yashagan xonadoshlari diniy ayblovlarda ayblanib qamoqqa olingandan so'ng O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi tomonidan u qidiruvga berilgan. O'tkir Rasulov Samarqand hokimi o'tkazgan uchrashuvdagi gaplarini eshitib, xursandligidan kechasi bilan uxlolmay chiqqanini aytadi. Samiz ki tayyorman albatta ketishga da biroz hozir uyimni kamchiligi bor, shuni to'g'latsak ketishimizga biletga pul yig'aman, shu bilan qaytaman. Lekin bu o'qladik dedi, lekin ma'lum qachon o'qlanadi yo o'qlandimi yo'qmi, unga doir bir hujjat yo'qda, bir nima so't yo'q. Albatta umid qilsa bo'ladi, chunki sarim prezidentimiz adolatli, ko'rib turibsiz qancha nohaq qamalganlarni chiqaryapti va ayb bo'lib qamalganlarni ham o'qlayapti, mana qancha o'zgarishlar katta, umid qilsa bo'ladi. Deydi O'tkir Rasulov. 12 martdagi majlisda Samarqand viloyati MXX rahbari Ulug'bek Mirzahmedov qaytganlarga qamoq jazosi berilmasligiga, ular ta'qib va tazyiqqa uchramasliklariga kafillik bergan bo'lsa, viloyat prokurori Farhod Zufarov agar qo'li qonga botmagan bo'lsa, bitta ham fuqaro qamalmaydi degan. Pastarg'om tumani Ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari Baxtiyor Azimov ham ozodlik bilan suhbatda qo'li qonga botmagan vatandoshlarning qamalmasligiga kafolat berishini aytdi. Uni bir yengillik bo'lyaptida bularga, hamma mana af bo'lyapti, boshqa bo'lyapti, shular qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazolar qo'llaniladi. Demak, agar so'z parazrini bo'lganmi, bo'lmasmi, janglarda yoki jangovarlarda qatnashmagan bo'lsa, ularni ko'rib chiqadi, demadimmi? Qonun doirasida. Jinoyatga yarashadi, endi qonuniy. Qo'li qonga botmagan bo'lsa, qamoq olinmaydi dedi. Qidiruvdagilar shu uchun qaytsin vatanga deyapmiz-a. Biz ana yoritgandik O'tkir Rasulov degan yigitni, xabaringiz bo'lsa kerak, hozir Turkiyada, Istanbulda. Ha, shu yigitni kecha ota-onasi bilan gaplashdik, kechun yordam qilamiz qonuniy deb aytdik-da, unga beri kelib uni anusi yo'q-ku unchalik. Men bilan telefonlashsam aeroportda o'zim kutib olaman.
dedi Baxtiyor Azimov. Ozodlik suhbatlashgan xorijdagi o'zbekistonliklarning ba'zilari hozircha rasmiylarning bu va'dalariga ishonqaramay turganini aytadi. Rossiyada ishlayotgan O'zbekiston qora ro'yxatida bo'lgan andijonlik Havasbek Alijonovning so'zlariga ko'ra, unga ham O'zbekistonga qaytish haqida takliflar bo'lgan. Hozir aytib beraman. Yanvarda chaqirishdi. Hatto nimadan ham aloqaga chiqishdi milliy xavfsizlikda. Andijon viloyat Zoskan tumaniga o'tib ketgan bir yigit bor ekan. Aka qayting dedi. Ya qo'ng'iroq keladin dedi. Telegramda aynan qildik. Bir-birimizga ovoz jo'natdik. Davom berman. Yo'q, men qo'rqaman dedim. Masalan, keyin birorta jinoyat falon aytingga javob berib qo'y deb qamab qo'yishlardan qo'rqaman men. Qo'rqdim, qaytgan. Deydi andijonlik Havasbek Alijonov. O'zbekiston kadrlar siyosati. Mirziyoyev it o'g'ri deb tamg'alagan MXHning sobiq o'rinbosari general Toshpolatov hibsga olindi. Abdulla Iskandar lavhasi. O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisining sobiq o'rinbosari 65 yashar general Shuhrat Toshpolatov ustidan jinoyat ishi ochildi. Shuhrat Toshpolatov Respublika harbiy prokuraturasi so'roviga ko'ra hibsga olingan. Prokuratura xodimiga ko'ra, Toshpolatov fevral oxirida Toshkent harbiy sudining yopiq majlisi qaroriga binoan ehtiyot chorasi sifatida hibsga olingan. Ichki ishlar vazirligida ishlovchi mulozimga ko'ra, general Toshpolatovni hibsga olish haqidagi harbiy sud mahkamasi 26 fevral kuni o'tkazilgan. Uning yana aytishicha, Toshpolatov bir umrga qamalgan MXHning sobiq rais o'rinbosari general Shuhrat G'ulomov jinoyat ishi doirasida hibsga olingan. Shuhrat Jumayevich Toshpolatov O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2014 yil 31 iyuldagi qarori bilan Milliy xavfsizlik xizmati raisi o'rinbosarligi va Toshkent viloyat MX boshqarmasi rahbari vazifasini bajarib kelayotgan edi. Toshpolatov bundan oldin MXHning Surxondaryo va Jizzax viloyat boshqarmalarida ishlagan. Ozodlik suhbatlashgan bosh prokuratura mulozimiga ko'ra, Shuhrat Toshpolatov 2018 yil yanvarida ishdan olingan. O'zbekiston prezidenti 19 yanvar kuni Qiziliq tumanida Surxondaryo viloyat faollari bilan o'tkazgan uchrashuvda MXH raisining 3 o'rinbosari jumladan Shuhrat Toshpolatov ishdan olinganligini aytgan edi. Ya kimsan o'zisan? Kim senga bu vakolat berdi? Seni pagoningni olib tashlayman kerak bo'lsa. Hech kim mas'ul emas. Ularga bu vakolat bergan odam yo'q hozir. Qancha og'ir bo'lmasa ham bu Surxondaryoga taalluqli bu. Surxondaryo chirib ketgan bu masalada. Degan edi Shavkat Mirziyoyev. Mirziyoyev o'z nutqida Surxondaryoda ishlagan MX zobitlar dastidan tadbirkorlar chet elga qochib ketganligini ta'kidlagan edi. Ozodlik aynan Toshpolatov Surxondaryoda ishlagan paytida zulm ko'rib Turkiyaga ketib qolgan o'zbek tadbirkori bilan suhbatlashdi. Tadbirkorga ko'ra, Toshpolatov ochko'zligi va shafqatsizligi bilan ot chiqargan. Asli qashqadaryolik, laqabi Qoziq, Qamashida aka-uka tadbirkorlar bor edi. Erondan mol olib kelib, Surxondaryo va Qarshi bozorida parda sotardi. Toshpolatov ularning bor mulkini tortib oldi va o'zlarini jinoiy javobgarlikka tortib qamatib yubordi. Ukasidan katta doliya so'radi. Bermagandan keyin akasining ko'zicha ukasini qoziqqa o'tkizilgan edi, deydi suhbatdosh. Surxondaryolik yana bir tadbirkorning aytishicha, viloyatdagi mol bozordan tortib, qurilish bozori, aroq zavodi va neft bozorlari nazorati Toshpolatov qo'lida bo'lgan. Ustidan jinoiy ish ochilib hibsga olingan general Toshpolatov 2002 yilda O'zbekiston prezidenti Islom Karimov farmoniga ko'ra jasorat medali bilan mukofotlangan edi. Ozodlikka tinglovchilardan kelayotgan eksklyuziv xabarlar. Qarshi shahri suv yo'ligiga odamlar bir-birini urib, talab, hapsi ishkal bo'ladi. Guvohlar hikoyasi. Bir xil bolalar tiyroq bo'lib qolgan qo'rquvdan. Haliki ota-ona buni bilmaydi. Javobsiz shikoyatlar. Partiyaga chiqdim, qog'oz yuboranlarga amalda hech gap yo'q. Faollar kuzatuvi. Hokim pensionerlardan shularga moddiy yordam deb pul yig'ib olgan. Ziyolilar munosabati. Mirziyoyevning qilmoqchi bo'layotgan narsasi xalqqa yuzlangan mo'tadil avtoritarizm haqida gapirish. Kundalik ravishda ushbu to'lqinda yoxud ozodlik.org sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi ozodlik sahifalarida. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.